Dasturimiz davom etadi. Odam savdosi. 21-asrda bu so'z birikmasiga kelishimizning, ishlatishimizning, muomalada foydalanishimizning o'zi bir achinarli va ayanchli holat. Ko'p hollarda shu odam savdosi haqida gap ketganda biz insonlarni aldov yo'li bilan xorijga turli maqsadlarda sotib yuborgan kimsalarni ko'z oldimizga keltiramiz. Biroq oramizda eng ulug' ne'mat o'z farzandini sotishdan tap tortmaydigan kishilar ham uchrayotgani fojiyadir. Jinoyat ishlari bo'yicha yangi hayot tuman sudida moddiy qiyinchiliklar sabab o'z bolasini sotmoqchi bo'lgan ona va uning dugonasiga hukm o'qildi. Sudlanuvchi joriy yilning 21-may kuni dugonasi bilan oldindan jinoiy til biriktirib, o'zining 8 oylik farzandini sotish, buning orqasidan moddiy boylik orttirish rejasini tuzishadi va voyaga yetmagan bolani 4000 AQSh dollariga sotmoqchi bo'ladi. Ammo sudlanuvchining dugonasi yashirin tarzda xaridordan yana 3000 AQSh dollarini talab qiladi. Bundan g'azablangan xaridor departamentning Yangi hayot tuman bo'limiga ariza bilan murojaat qiladi. Departamentning Yangi hayot tuman bo'limi hamda Davlat xavfsizlik xizmati Yangi hayot tuman bo'limi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda voyaga yetmagan farzandini sotayotgan ona va uning dugonasi dalilli ashyolar bilan ushlanadi. Onam sog'ligi og'ir bo'lgani uchun balki o'g'lim yaxshi oilada o'sa yaxshi oilada katta bo'lar deb aniqlaganman. Sudlanuvchilar sud majlisida qilmishlardan pushaymonliklarini bildirib, qonuniy yengillik so'radi. Sud barcha holatlarni inobatga olib, ularga tegishli qonuniy jazo tayinladi. Farday va Saloma Jura qizi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 3-qismining A bandi nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Unga shu modda bilan Jinoyat kodeksi 57-moddasini qo'llab 3 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Olim va Umurbonov Muftohiddin qizi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 135-moddasi 3-qismining A bandi nazarda tutilgan jinoyat sodir etganlikda aybli deb topilsin. Unga shu modda bilan Jinoyat kodeksi 57-moddasini qo'llab 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Odam savdosi qurboni bo'lgan go'dak esa vasiylik organlariga topshirildi. Surayyo Otayeva, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.